1100 dollara Haval H9 avtomobilini пропан установка to'g'ri yechim deb bilasanmi? Buni ekspertimiz Bekzod amidan so'rab o'tamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. 1100 dollara установка o'tibdi ekan, пропан установка nechik bo'ladi endi bu? Tartibini tushuntirib o'tsangiz. 1100 dollarga установка miz kelib chiqishi bu avvalambor итальянский va Polsha оборудования si bo'ladi. 70 talik gaz ballon o'rnatib berganmiz. Bu avtomobilimizga 89 litrlam gaz ballon tushadi. Ishlash sistemasi esa 90 ga 10 bo'ladi. 90 ga 10 degani 10 litr расход qiladigan bo'lsa benzin, shundan 1 litr benzin bo'ladi, 9 litr propan bo'ladi. Yechimiga kelib chiqsak, hozir kecha kunduzda benzinni sifati yomonligi uchun ko'pchilik propan o'rnatadi. Oddiy olib qaraganimizda 60 litr gaz solsak, avtomobilimiz 400 kilometr yo'l yurib beradi. Bunga qo'yiladigan propan ballonimiz neda ishlab chiqarilgan? И запчасть laridan bir chetdan ko'rsatib o'tsak obunachilarimizga. Ballonimiz ishlab chiqarilishi Turkiyada ishlab chiqariladi. Atkir ballonlari, oldi qismida qo'yiladigan запчасть larimiz Polshada va Italiyada ishlab chiqariladi. Birin-birin ko'rsata buni. Xo'sh, avtomobilimizga injektor 48 блок управления si o'rnatilgan, Polshada ishlab chiqarilgan Dakota 210 скоростной injektorimiz va XP Nordic итальянский reduktorimizni o'rnatib berganmiz. Ishlash sistemasi JDI sistema deyiladi. Xizmatlar bo'lsa, Yevropa gazga murojaat qilasiz, chiroyli qilib, установка qilib beramiz. Xudo xohlasa tez kunda скидка lar bo'ladi. Cobalt, Nexia 3 Gentra avtomobillarini propan и metan установка lari полный скидка e'lon qildik. Pastda raqam qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqib kelishlaringiz ham mumkin.